yog'ingarchilik bo'lsa, ishxona yoki uyda ochiq holda quritilayotgan qo'ziqorin ko'payadi. Aksariyat shunday yo'l tutadi. Biroq bu noto'g'ri. Negaki shu yo'sinda bir necha bor quritilgach, sim qovurg'aga tortilgan mato cho'zilib, tarangligini yo'qotadi. Soyabon yog'ingarchilikdan ishonchli himoya. Kiyim kechak, soch turmagiga zarar yetkazmaslikda beminnat dastyor. Kezi kelganda bu ajoyib ixtiro xizmatidan har birimiz foydalanamiz. Lekin vaqt o'tib, u rangini yo'qotishi, eskirishi, ishdan chiqishi mumkin. Sevimli soyabon ob-havo injiqliklaridan uzoq himoya qilishni istasak, unga ham g'amxo'rlik ko'rsatish ayni muddao. Nam soyabonni quritmasdan g'ilofiga solish ham yaramaydi. Demak, buni quritish kerak. Ammo bu vazifani to'g'ri bajargan ma'qul. Soyabonni yoping, ammo oxirigacha emas. Shu holatda oyog'ini osmondan qilib, ma'lum muddat osib qo'yilsa, masala hal. To'la qurigach, soyabonni albatta yaxshilab qoqish kerak. Ochib yopsa ham bo'laveradi. Keyin g'ilofiga solsa bo'lgani. Ammo soyabonni quritishdan avval uni tozalagan yaxshi. Beminnat dastyor. Ob-havo injiqliklaridan uzoq vaqt himoya qilishni istasangiz, diqqat. Birinchi tavsiya. Yog'in sochining o'zi yuvadi-ku deyishga oshiqmaylik. Axir hamma yog'in ham mana bunday shaffof emas-da. Soyabonni tozalashni hatto eng zamonaviy kir yuvish mashinasi ham uddalay olmaydi. Demak, mas'ul o'zimiz. Bu qiyin ish emas. Faqat bir nechta qoidaga rioya qilsak bo'lgani. Yuvayotganda soyabon gumbazini sal ochish kerak. Ana endi matosiga shampun suriladi. Qattiq ishqalash yaramaydi. Oxirida soyabonni to'liq ochib, iliq suvda ko'pikka qiziladi. Ortiqcha suv qoqib tashlangach, mana bundoq. Sim qovurg'a quruq mato bilan yaxshilab artiladi. Shunday qilinsa zanglamaydi. Gumbaz yarim ochiq ostki holatda quritiladi. Shampun o'rniga kir sovunidan ham foydalansa bo'ladi. Ko'pirtirib matoga surish, so'ngra yuvib tashlash kifoya. Soyabonda zang yoki boshqa dog'lar kuzatilsa, uni shunchaki yuvish emas, balki yaxshilab tozalash kerak. Bu vaziyatda soyabonga zarar yetkazmaydigan vositalardan foydalangan ma'qul. Kuchli kimyoviy dog' ketkazgich, kerosin, benzin, aseton qo'llash mumkin emas. Birinchidan, bu mutlaqo samarasiz. Ikkinchidan, bu vositalar soyabon matosini shikastlaydi. Uzoq saqlanuvchi noxush hid beradi. Yaxshisi uy sharoitida xalqona usullardan foydalanish. Ikkinchi tavsiya. 1 litr suvga 100
yog' moyli dog'larni idish-tovoq yuvadigan vosita bilan osongina ketkazish mumkin. Uchinchi tavsiya. Qora rangli soyabonni tozalash uchun achchiqqina damlangan qora choyga murojaat qiling. Cho'tka choyga botirilib, soyabon artilsa, shuning o'zi yetarli. 4-chi tavsiya. Tozalashda soyabon qanday matodan tayyorlanganini e'tiborga oling. Poliester afzalligi: tez quriydi, unuqmaydi, kirishmaydi. Kamchiligi: mustahkam emas. Sim qovurg'alar birlashgan joyda yirtiladi, rangini tez yo'qotadi. Eponj: poliesterga nisbatan ancha mustahkam, kuchli yog'ingarchilikda ham qo'l bo'lmaydi, tez quriydi, lekin qimmat. Mustahkam va chiroyli bo'lishiga qaramasdan, suv yuqtirmasligi bois kirlansa, tozalash qiyin. Neylon: uzoq xizmat qiluvchi xaridorgir, zamonaviy sanoatda eng ma'qul mato. Biroq dag'alligi bor. Soyabon ochib quritilganda matosi avval cho'ziladi, yopilgach esa kirishadi. Boz ustiga sim qovurg'aga bosim kuchayib, taranglik yo'qoladi. Polivinil: polietilenga o'xshash, polivinil soyabonlar oxirgi yillarda keng urfga kirdi. Biroq tez shikastlanishi sababli bir mavsumga zo'rg'a chidaydi. Afzalligi shaffofligida. Yog'ingarchilik avj olganda ham chiroyli soch turmagini ko'z-ko'z qilish imkoni bor. Soyabon xizmatiga zarurat tug'ilmay uzoq vaqt ishlatilmasa ham e'tiborsiz qoldirmang. Vaqt-vaqti bilan shamollatib turing. Foydalanishning oddiy qoidalariga rioya qilinsa, soyabonning umri uzayishi aniq. Hayya, aytgancha, matosi shikastlansa, rangsiz tirnoq bo'yog'i yordam berishi mumkin. Matosidan qat'iy nazar, har qanday soyabon suvdan xalos etilishi shart. Buning uchun bir necha marta ochib yopishni o'zi kifoya. Soyabonni issiqlik vositalari, gaz plitasi yonida quritib bo'lmaydi. Beminnat dastyor uzoq xizmat qilsin desangiz, zinhor bazinhor soch qurituvchi vositadan foydalanmang. Yarim ochiq holda ochib qo'ying, o'zi qurisin. Har ehtimolga qarshi soyabonni olib yurilsa, sumkani tagga solmagan ma'qul. Ustidan og'irroq buyum qo'yilsa, sim qovurg'asi shikastlanishi, matosi yirtilishi ehtimoldan xoli emas. Yaxshisi sumkani ustki qismi yoki yon tarafiga joylang. Adashmaysiz. Hassa soyabon aslida hassa emas. Yurganda undan tayanch sifatida foydalanish yaramaydi. U bunga moslanmagan.